Stress yechuvchi ham er, bo'g'ib o'ldiruvchi ham er, sizni ko'kartiradigan ham er, sizni qirolicha qiladigan ham, yalmog'iz qiladigan ham er. Kim nima desa deyaversin, javob beraman gapimga. Ko'chada chiroyli kiyinib, o'ziga oro bergan, mana mashinada ketamiz, chiroyli qilib, "Yaxshi qiz", deydi, lekin uydagi xotiniga "Yaxshi qiz" demaydi o'shalar. A, ayt, tiling kesilib ketsa ham. Olla, uxladim, yur, ikkovimiz ko'chada пешком aylanib kelamiz ozgina, yur. Семечка chaqamiz, uzr, pista chaqamiz. Yur, мороженое yeymiz. Ishoning, 17 Pro Maxdan ham afzalroq o'sha. Mana. O'sha ayol kuchni erdan oladi.